Assalomu alaykum, hurmatli aziz suhbatdoshim. Bugun yana Zebin Sopayizdan inson hayotda yaxshi yashash uchun, stresslarga chidamli bo'lish uchun hayotdagi fikrlari mana shu insonni qiynamasligi uchun xatti-harakatlari, maqsadlariga intilishlari, maqsadlar yo'lidagi qadamlari shu insonni sog'lom ruhiyat, sog'lom tana, sog'lom fikrlar bilan yetish uchun nimalar qilish kerak degan yo'nalish dialektik behavioral terapiya, dialektik xulq-atvor terapiyasi ning bugun 4-chi darsidamiz. 4-chi darsi esa hissiyotlar haqida. Ya'ni har bitta hissiyot sizga nima deyotganligi haqida. Oldingi darsdan biroz qaytaramiz. Ya'ni oldingi darsda biz g'am haqida gapirdik. Ya'ni g'am insonni yo'qotishlari, insonni ko'milishlari, insonni hayotidagi og'riqlarda o'sha inson nimalarni yo'qotganligi g'amga olib borish haqida. Ya'ni inson g'amga tushganda, qayg'uga tushganda, ya'ni o'zini kayfiyatini yo'qotib qo'yganda, g'am kelganda g'am nimalardan iborat? G'amning ichki strukturasi nimalardan iborat ekanligini o'tdik va bugungi darsimiz qo'rquv haqida. Umuman bugun yana bir tushunchani aytib o'tmoqchiman. Insonning joni bu hissiyot. Inson hissiyot borki, o'rnidan qo'zg'aladi. Bu intilish ko'rinishida, to'xtash ko'rinishida hissiyotlar insonga kuch bag'ishlash ko'rinishida yoki kuchini olib qo'yish ko'rinishida bo'ladi. Hissiyotlar, demak, insonga kuch beruvchi hissiyotlar bor ekan, inson to'xtatuvchi hissiyotlar bor ekan. Insonga kuch beruvchi hissiyotlarni plusovka deb atasak, kuch beradi, umid, o'ziga ishonch, g'ayrat, shijoat, qat'iyat, endi to'xtatadi g'am, yo'qotish, qo'rquv, xavotir, qayg'u, g'ussa, ikkilanish to'xtatadi. Demak, ikki xil hissiyotlar borligini aytib o'tdik. Motiv deymiz. Motiv degani insonning hayotdagi bir oxirgi nuqtasi. Bu motiv. Motiv uchun insonning ichidan kelgan kuchni motivatsiya deb aytamiz. Ya'ni biromda maqsad bor, maqsadga ichidan yugurib keldi kuch, bu motivatsiya. Motivatsiya o'sha harakatga yugurib borish ko'rinishida va o'sha hissiyotlarni to'xtatish, kesib tashlash, uzib tashlash ko'rinishida bo'ladi. Shundan bir o'sha maqsad tarafga, ya'ni insonni yashashida qadam qo'yish tarafga ketayotganida taqqa to'xtab bu hissiyot qo'rquv. Ya'ni insonni xavfli nuqtasi bor ekanligini, o'limga duchor bo'lishi mumkinligini, jismoniy, siyosiy aytaylik, hissiy ko'rinishda fikrlar ko'rinishida bir o'lim degan narsani yoqasida turuvchi hissiyotni qo'rquv deb ataymiz. Nimadan qo'rqadi inson? Masalan, hozir bir joyda yong'in bo'lyapti, yong'inda orasida yonida qolib ketdi, qo'rquv bo'lyapti. Yoki sentyabrda, 11-sentyabrda Amerikada o'sha bitta katta binoning ichiga samolyot kirib, o'sha samolyotda yong'in boshlanib, odamlar qochgan paytida shu odamlarda xohlaydimi, kuchli insonmi, kuchsiz insonmi, boy insonmi yoki kreditdagi inson kim bo'lishdan qat'i nazar qo'rquvda bo'lgan. Shu payt qochyaptimi, qo'rqayapti. Hatto jurnalistlar videoga olyapti, lekin qo'l titrayapti. Bu tabiiy jarayon. Bu mana shu qo'rquv payti insonni tanasiga katta miqdorda, juda ham katta miqdorda adrenalin quyilib ketadi. Yurak tez urib ketadi, nafas yetmaydi. Insonning ko'zlari katta-katta ochilib, yoki to'xtab qoladi, yoki qochadi. Qoch, qoch, qoch deydi bu hissiyot.
Qo'rquv qanaqa qo'rquv turlarini biz bilamiz. Qo'rquvning shunaqa turlari borki, sizni xavfsizligingizga putur yetdi. Xavf keldi sizga. Yonib ketish xavfi, bir noto'g'ri qadam qo'yish, qo'lingizda oldida, ko'zingizda oldida bitta odamga qilib tushdi, sudirgi bo'lib qoldi, o'lib qolishi mumkin, shuni siz guvohi bo'lyapsiz, o'zingizda bir qanday noto'g'ri ukol qilib qo'yishdi, qaltirab ketyapsiz, yoki aytaylik, kimdir yomon axborot berdi, u axborotga qarab nahotki dediz, ichingizga oldingiz, ko'zingizda oldida o'sha narsani tasavvur qilib qo'ydingiz, endi nima qilar ekan dediz, bolalar yetim qolishi, kimlardir kasal bo'lishi, kimlardir oyog'ini kesishi, kimlardir pulni yo'qotishi, kimlardir uysiz qolishi ga guvoh bo'layotgan yoki o'sha vaziyat ichida bo'layotgan yoki o'sha vaziyatni egasi sifatida bo'lib qoldingiz va bu sizda qo'rquvingiz hisoblanadi. Bu joyda qo'rquvdan boshqa hissiyot kelolmaydi. Siz qo'rquvni men kuchli inson bo'lsangiz ham, yo'q, men hozir qo'rqmayman deya olmaysiz. Va mana shu qo'rquv miyada katta zarblar paydo qilganida insonni yodda olib qolingan baxtsizlik sindromi, ya'ni miyasida shu narsa qotib qoladi, muhrlanib qoladi. Endi miyasi aylanaveradi, aylanaveradi. Bu posttravmatik stress buzilishi deyiladi. Ya'ni stressga adaptatsiya bo'lmasdan shu narsada hissiyotlar, shu narsaning inson fikrlari, tasavvurlari hammasi o'sha voqeada, o'sha holatda qo'rqib qolgan bo'ladi. Endi qo'rquvning tanadagi ko'rinishi, yurak urib ketishi, nafasning tezlashishi, rangning oqarib ketishi, pulsning ko'tarilib ketishi, davleniyaning ko'tarilib ketishi yoki shok holati, davleniyaning tushib ketishi, hushdan ketib qolish, o'zini yo'qotish, o'zini tashlab yuborish yoki o'zini bilmaslik, baqirish, chinqirish, o'zini otish, nimalargadir tashlanib ketish, nimalarnidir nima deydi? Anglay olmaslik holati, o'sha affekt yoki shok holatining qo'rquvning eng og'ir darajasidir. Va o'sha joyda o'sha nafas yetishmasligi ham, o'sha joyda yurak urib ketishi ham, o'sha paytda inson bilar-bilmas holatda o'lib qolaman hozir yoki yonib ketadi hozir. Men bu narsalar sizga aytib berar ekanman, konsultatsiyalarimdan bir ikkitasini esimga kelganlarini aytib beraman. Yaqinda bir ayol keldi. O'sha uyda bir begona bola bo'lgan, qarindoshini farzandi. O'sha qarindoshini farzandi mashinaga taraf ketayotganini ko'rgan. Mashina oldida o'ynaydi desa, birdaniga mashina yurib ketgan. Mashinani yurgizadigan hech kim yo'q. O'sha ayolda qizi mashinani kaltini burab yorib, o'sha yerda haligi 1,5-2 yosh bola qattaligini ko'rmay bolani bosib oldi deb o'ylagan va katta qo'rquvga kirgan. Mana sizga qo'rquv hissiyoti. Ammo insonni xotirasida muhrlanib, endi kelaveradi. Kelaveradi, kelaveradi. Ko'chaga mashinaga chiqqanda ham kelaveradi. Buni endi mashinaga chiqishdan ham, ko'chada mashinada yurishdan ham, mashinaning oldiga bola kelishidan ham, taksi mashina haydasa ham, shofyor taksi mashina haydasa ham xuddi hozir u birovni urib yuborayotgandek bo'laveradi. Bu posttravmatik stress buzilishini asorati sifatida endi izbegayniya, o'sha narsadan qochish, o'sha bo'lgan vaziyat yana bo'lib qoladi deb o'ylash hisoblanadi. Nima qilish kerak? Albatta, bu joyda siz hissiyotingizni boshqaring. Deyolmayman, bugun biz hissiyotlar bilan tanishamiz faqat. Bu joyda bir narsani aytishim mumkinki, mana shunaqa 10 ballik darajadagi qo'rquvlarga, ya'ni insonning qo'lida kimdir o'tib qolishi, avariya bo'lish, qamoq jazosi, yomon dokumentlarga qo'l qo'yib qo'yish, o'g'ri ko'rish, tuhmat, shantaj, kaltak, uriqit orasida qolib ketish, zilzilada qo'rqish, ko'zni oldida kimdir o'limi yoki qon ko'rish yoki ukol olganda
qaltirab qolish kabi holatlarda yemdir terapiya, ya'ni xotiradan o'chirish terapiyasi bilan ishlaymiz. Siz uchun bu qo'rquv haqidagi ma'lumot nima berdi? Ma'lumot sizning xotirangizni eslatdi. Balkim yoqmagan dur gaplarim. Nima bo'lgan taqdirda ham siz ikkinchi qadamni qo'yib, qo'rquvdan chiqib ketmoqchisiz. Shuning uchun meni videolarimni ko'ryapsiz. Shuning uchun men sizlarga mana shu qo'rquv darsida sizga yordam beradigan sizni qo'rquv holatidan chiqishingizga imkon beradigan albatta har bir darsda bitta mashq, bitta mashg'ulot, bitta transformatsiya berib ketyapman. Mana vaziyat. Vaziyat. Vaziyatni siz interpretatsiya qildingiz. Interpretatsiya degani vaziyatga qarab endi nima bo'ladi degan savolga javob berdingiz. Endi nima bo'ladi? Voy endi nima bo'ladi? O'lib qoladi. Voy endi nima bo'ladi? Avariya bo'lyapti. Voy endi nima bo'ladi? Yonib ketdi. Voy endi nima bo'ladi? Yomon kasal bo'pti. Voy nima endi nima bo'ladi? Spid bo'pti. Va o'shanga nima bo'ladi degan savolga interpretatsiya bersangiz, mana shu interpretatsiyangizni xulosasi emotsiya bo'ladi. Ya'ni emotsiya bo'ladi, hissiyot bo'ladi. Emotsiya bo'ladi. Mana shu vaziyatga interpretatsiya berganingizni hissiyoti bu birlamchi hissiyot deyiladi. Mana bu hissiyot qo'rquv bo'ladimi? Birlamchi hissiyot deyiladi. Endi hissiyot qo'rquvga siz interpretatsiya berdingiz. Endi bu qo'rquvni nima qilaman degan savolga javob berdingiz. Va xavotir keladi. Yoki mana shu qo'rquv yana qaytalanadi. Mana shu ikkilamchi hissiyot hisoblanadi. Mana siz birlamchi hissiyotni o'zgartira olmaymiz. Bo'lgani bo'lib o'tdi, qo'rquv bo'ldi uje. O'lim ko'rish, og'ir vaziyat, hayotingizdagi shok holatlari bo'ldi birlamchi hissiyot. Endi birlamchi hissiyot miyangizda muhrlandi. Mana muhrlandi. Endi shunga interpretatsiya berib, bu qo'rquvga qarab endi nima bo'ladi degansa, miya sizdan so'rab o'tirmay, yana bo'lib qoladi. Yana bo'lib qolsa-chi, yana qaytalansa-chi, yana shunaqa qo'rquv vaziyati duchor bo'lsa-chi, deyapti, buni otini xavotir deyiladi. Bugun biz mana shu ikkilamchi hissiyot bilan ishlarkanmiz, sizga bir taklifim bor. Siz bir kinoteatrda o'tiribsiz. Kinoteatrda bir kino ko'ryapsiz. Kinoda bir insonning hayotida boyaga yomon voqealar bo'ldi. Avariya bo'lgandir, yomon axborot kelgandir, kino, ujiz kino bo'lyapti. Siz kinoteatrda o'tirib haligi insonga qarang. O'sha inson bir kinoga aylansin. Siz kinoteatrdan chiqib keting. Kinoteatrdan chiqayotganda uzoqdan qarang. Uzoqdan qarasangiz, bir inson kino ko'ryapti ekan. Kino ko'rayotgan inson ham qo'rquvga tushyapti. Lekin siz uchinchi inson sifatimda qarasangiz, bir inson kino ko'ryapti, kinodagi inson qo'rqayapti. U kinoni ko'rayotgan inson qo'rqayapti, lekin siz chiqib ketyapsiz. Bu sizga qandaydir yengillik berishi mumkin. Mana shu kinoteatr mashqini har kuni sizga qo'rquv kelganida yoki yotishdan oldin bir mashq sifatida bajaring va o'zingizni dissotsiatsiya qiling. Ya'ni assotsiatsiya degani qo'rquvning ichida yashash, dissotsiatsiya degani undan chiqib ketish. Qo'rquv bizni himoya qilmoqchi bo'ladi. Himoya qilib sizga yana ham og'irlik beradi. Endi siz xavotirga ulanib ketasiz. Xavotir ikkilamchi shikoyatlar olib keladi. Endi bo'lib qolsa-chi, yana bo'lib qolsa-chi, keyin nima qilaman? Hushdan ketsam-chi, o'lib qolsam-chi kabi nevrotik holatlarga olib keladi, nevrozlarga olib keladi. Faqatgina ikkilamchi hissiyotni, o'sha birlamchi hissiyotdan qo'rqish hissiyotini xavotir etapiga o'tkazmasdan chiqib ketasangiz, nevrozdan qutulasiz. Nevrozdan qutulish uchun bugun qo'rquvlarga qanday munosabat qilish
kerakligini tushundingiz va keyingi darslarda yana shunaqa qo'rquv holatiga tushmaslik uchun nima qilishni o'rganamiz. Zemis Ahmedovaning dialektik behavioral terapiya kursi va dasturidagi bugungi 4-chi darsimiz. Bu darslarni siz keng qamrovli pulli siz bilan ishlaydigan etapda olishingiz mumkin va bizga murojaat qiling. Dialektik behavioral terapiyani barcha darslardan o'tgandan keyin sizda stressga chidamlilik paydo bo'ladi. Siz fikrlaringizni, hissiyotlaringizni boshqarishni o'rganasiz va o'sha qo'rquv, o'sha sizni qiynagan nevroz holati sizni shaxsiyatingizni ham xarakteringizni ham o'zgartirib yuborgan bo'lsa, endi xarakteringizdagi o'sha irodani, o'sha qat'iyatni, o'sha sizga yoqimli bo'lgan o'zlikni tiklaysiz. 95lik 166 26 62 quyidagi linkni bosib bizning mana shu darslarimizdan to'liq foydalanish etapiga o'tishingizni taklif qilaman.